Hozirgi kunda erkaklardan pul topishdan ko'ra testosteronni ko'tarish birinchi o'ringa chiqib ketdi. Men sizlarga hozir uy sharoitida testosteronni ko'tarishni o'rgataman. Birinchidan, testosteron nimaga kerak, nimaga muhimligini aytib o'tib ketaman. Testosteron erkaklik gormoni. Nafaqat jinsiy salohiyat uchun emas, u balki suyakni mustahkamlashadi. Odam o'zini yaxshi his qiladi. Testosteroni past odamlar ko'proq yog' yig'adi, o'ziga ishonmaydi, ishonchi yo'qolib ketadi, kundan kunga lanchlashib, настроенияsi yo'q bo'lib yuradi. Oddiy haqiqatni aytib ketaman, odamning gormoni kechki soat 11 dan 2 gacha ishlab chiqaradi. Agar shu payt uxlamasangiz, ertasiga ertalab turganingizda kuning mobaynida faqat lanch bo'lib yurasiz. 12 dan keyin uxlash odam o'zini восстановленияsi yaxshi bo'lmaydi, gormonlari joyiga kelmaydi. Stress nimaligini bilasizlar? Har doim stressda yurgan odamning mushak massasi buzilib ketadi. Testosteronni ko'tarishga kontrastli dush ertalab yordam beradi. Bunda nima qilamiz? Ertalab turganingizda issiq suvga cho'milasizlar 1 minut, 2 minut, keyin shuni orasida srazu sovuqroq suv qilib 30 sekundga olib borasizlar. Keyin yana xuddi shundoq 1 minut issiq suvga va yana 30 sekund sovuq suvga cho'milasizlar. Har kuni shuni ertalab qilsanglar, testosteroningiz ko'tariladi. Hammasini og'zaki tushuntirdim. Kelinglar endi men sizlarga amaliy ko'rsataman. Bularni uy sharoitida qilsanglar ham bo'ladi. Zalga chiqib o'tirishinglar shart emas. Testosteron bu faqat mushak emas, bu sizning o'z-o'ziga bo'lgan ishonchingiz, kayfiyatingiz va hattoki hayotga bo'lgan qarashingiz ham. Agar u past bo'lsa, siz o'z-o'zingizni juda ham sust his qilasiz. Lekin baland bo'lsa, yurishingiz ham, ovozingiz ham, balki qarorlaringiz ham dadilroq bo'ladi. Keling, testosteronni ko'taradigan mahsulotlardan boshlaymiz. Birinchisi bu oddiy tuxum. Sariq qismida testosteron ishlab chiqarish uchun eng kerakli moddalar bor. Xolesterindan qo'rqmang, sog'lom miqdorda u sizning kuchingizni oshiradi. Ikkinchisi hammamiz biladigan go'sht. Qizil go'sht bo'ladimi, tovuqmi, umuman farqi yo'q. Oqsil va temir sizning mushaklaringiz va gormoningiz uchun asosiy qurol hisoblanadi. Temir yetishmasa, testosteron ham tanangizda tushadi. Yong'oqlar va urug'lar, bodom, yong'oq, qovoq urug'i va shunga o'xshagan har xil urug'lar sink va magniyga boy. Bu minerallar testosteron ishlab chiqarishda tanada asosiy rollarni o'ynaydi. Sink yetishmasa, tana darajasida 40% gacha kamayadi. To'rtinchisi bu baliq, lasos, sardina, orkinos va shunga o'xshagan baliqlar omega 3 va D vitaminlarini manbai hisoblanadi. Va eng asosiy va eng soddalaridan bittasi, kuniga 20 daqiqa quyosh ostida yurish ham testosteronni ko'taradi. Oddiy lekin juda ham samarali usul. Beshinchisi asal va zanjabil. Asal qadimdan jangchilarning kuchi bo'lgan. Zanjabil esa qon aylanishini yaxshilab, tanaga juda ham kuchli energiya beradi. Tabiiy stimulyator, ortiqcha dori umuman kerak emas. Endi esa testosteronning dushmanlariga o'tamiz. Testosteronni ko'taradigan mahsulotlar bo'lgandek, testosteronni tushiradigan mahsulotlar ham bor. Birinchi dushman shirinliklar va gazli ichimliklar. Hammamiz sevib iste'mol qiladigan shakarli ichimlik ichilganda testosteron tanada 25% gacha tushib ketadi. Siz o'zingizni sust his qilishingizning asosiy sababi ham aynan shu bo'lishi mumkin. Ikkinchi dushman bu fast food. Pizza, chips, hot dog, lavash va shunga o'xshagan fast food taomlar. Trans yog'lar tanangizni ich-ichidan bloklab qo'yadi. Gormon ishlab chiqarish jarayonini juda ham buzib tashlaydi.
Uchinchisi bu spirtli ichimliklar. Vaqtinchalik kayfiyatni ko'taradi, stressga tushgan paytingizda stressdan chiqishga yordam beradi, lekin bu aytilganidek faqatgina vaqtinchalik xolos. Lekin aslida jigarni zararlaydi va testosteronni tanada 10% dan 15% gacha tushiradi. To'rtinchisi bu ortiqcha sut mahsulotlari. To'g'ri, aytishingiz mumkin, sut mahsulotlari juda ham foydali. Ha, to'ppa-to'g'ri aytyapsiz, juda ham foydali, lekin me'yoridan ko'p ichilsa organizmingiz o'z testosteronini ishlab chiqarishga xalaqit beradi. Me'yor eng katta qoidaga aylanadi. Shunday qilib, hozirgi aytganlarimizdan xulosa juda ham oddiy. Testosteronni ko'tarish uchun murakkab narsa umuman kerak emas. To'g'ri ovqatlaning, sport qiling, toza havoda yuring va yetarlicha uxlang. Testosteron bu sizning asosiy ichki kuchingiz hisoblanadi. Testosteronga g'amxo'rlik qilsangiz, u sizga 2 barobar ortig'ini qaytaradi. Kayfiyatingiz ko'tariladi, o'zingizga bo'lgan ishonchingiz yanada ortadi, hayotga bo'lgan qiziqishingiz juda ham kuchli bo'ladi. Ko'rsatgan mashg'ulotlarimni qilishga vaqtingiz yo'q, lekin testosteronni yuqori darajaga ko'tarmoqchisizlar. Statistika bo'yicha 6 oydan 1 yilgacha mashg'ulotlarni qilib yurgan odamda testosteron yuqori darajada bo'ladi, lekin orasida 2 yoki 3 hafta tashab qo'ysanglar, testosteron pasayishi kuzatiladi. Orangizda testosteron yuqori darajaga ko'taraman deganlar uchun tabiiy biologik mahsulot, vitamin mahsulotini tavsiya qilaman. Bu kreatin yoki protein emas. O'zim ham 3-4 oydan beri ichyapman, natijalarini sezyapman. Shu uchun ham shogirdlarimga maslahat berdim. Ularda ham a'lo darajada natijalar sezilarli bo'lmoqda. Vitamin bilan 2 karra tezroq natijaga erishasizlar agarki mashqlarni ham qilsanglar, vitaminni ham ichsanglar. Vitamin O'rta Osiyoda Rossiya, Qirg'iziston, Qozog'iston va chet davlatlarda, Amerika, Singapur davlatlarida ham bor. Hoziroq shu nomerlarga telefon qilsanglar, mutaxassislardan qimmatli lekin foydali maslahatlar olasizlar. O'zimga ravo ko'rganim uchun sizlarga ham ulashdim. Qimmatli vaqtingizni ayamaganingiz uchun rahmat. Bizani kuzatishda davom etinglar.